Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugun sizlarga yumshoq mebellar haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, kuzatib boringlar. Chiroyli qilib ma'lumot berishga harakat qilamiz. Kimdadir savollar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Javob berishga harakat qilamiz. Mana shu ugologimiz, high-tech fasondagi ugologimiz. Razmeri 2.30 ga 4.30 lik, oldida shunaqangi stoli, plus 3 tadan puflari ham bor. Stollari MDFdan baquvvat qilib ishlangan, juda chiroyli qilib ishlangan bo'ladi. Mana shu polni komplegimiz 6 million 750 ming. O'zbekiston bo'ylab 700 kilometrgacha dastlabki bepul. Kimgadir ugologlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bularni boshqacha rangdan ham bor. Xohlagan rangdan chiqarib beraveramiz. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Mana bu tomonda esa Chester variantdagi ugologimiz. Razmeri 2.30 ga 4.30 lik, oldida shunaqangi stoli, plus 3 tadan puflari ham bor. Unga 11 ta 12 ta odam bemalol o'tirsa bo'laveradi. Stollari MDFdan baquvvat qilib ishlangan bo'ladi. Materiallar ham mana shunaqangi pol mo'yish materiallardan chiroyli qilib ishlangan. Arqa tomonlari ham o'zini materialda chiroyli qilib tikilgan. Mana bularni boshqacha ranglardan ham bor. Kimga qanaqangi rang kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana qaymoq rang. Kimdir oq atirgul shaydosi, kimdir qizil atirgul shaydosi deganlardek har xil ranglarimiz bor. Kimga qanday rang kerak? Bemalol yozaverasizlar. Xohlasalar Telegram kanalimizni pastga qo'yib qo'yamiz. Telegram kanalimizning silkasini bemalol kirib tanlashlaring mumkin. Har xil rasmlardan bor. Mana shu Chester variantdagi ugologimiz narxi 7 million 100 ming so'm. Polni komplegi. Mana kimga qanday rang kerak? Mana bu tomonda ham high-tech variantdagi ugologlarimiz. Bu yoqlarda kapalak fasonlarimiz bor. Kapalak modeldagi ugologimiz razmeri 2.30 ga 4.30 lik, oldida 3 ta pufiga plus stoli bilan birgalikda bo'ladi. Ularda ham har xil ranglardan bor. Mana shunaqangi bolishlarimiz zakaz bo'yicha qo'shib beriladi. Faqat zakaz bo'yicha beriladi bular. Hammasida ham bolishi ko'rib turgan bo'lsalar, ular bolishlarimiz zakaz bo'yicha ozgina narxiga qo'shiladi. Mana razmeri 2.30 ga 4.30 lik, oldida 3 ta pufiga plus stoli bilan birgalikda. Mana shu polni komplegimiz 7 million 300 ming so'm. Butun O'zbekiston bo'ylab 700 kilometrgacha dastlabki mutlaqo bepul. Siz bizni qayerdan kuzatyapsiz? Shu haqda ham yozib keting. Kimga qanday ranglar kerak bo'lsa, bemalol chiqarib beraveramiz. Pastga nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqib zakaz berishlaring mumkin. 700 kilometrdan u yog'iga ham kelishilgan holatda chiroyli qilib yetkazib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Pastda Telegramni silkalarini qoldiramiz. Bemalol kirib rasmlarni tanlashlaring mumkin.